Gohun agresivsiz, kandı yengesiz uzengizdeki içki gazabını. Lekin bir kim videolarınızda yok istatınızda diyeyim, şu malumatlardan tanıştım çıktım. Bu yerde uzengizde cüdeyen bozuşka hareket gelsiniz. Şu ayrım adamlar bulan, telefon, sözleşurlardan uzengizde gazabınızda için gidiyip yengizge kastırmalı bu vakı oldum. Lekin gohun da cüdeyen agresivsiz. O'zi aslida agressiv emasman men. O'zimni shunaqa deb bilaman, ya'ni agressiv emasman. Lekin haligi muomalatul misl degan suhbat odobi bor o'zi. Qanday salom bersangiz, ana o'shanda alik qaytarish insonning haqqi. Alloh taolo o'zi Qur'oni Karimda va iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha degan. Agar sizga qanday salom berishsa, undan afzalini qaytaring, undan afzalini qaytaring. Agar bo'lmasa o'zini qaytaring degan. Men menga madaniy suhbat bilan madaniy savol bergan odamlarni birortasiga agressiv javob bermayman. Madaniy savolga, savoldan javob olishlik maqsadi bilan berilgan savolga bilsam qo'limdan kelgani qadar yumshoq tarzda berishga harakat qilaman. Lekin menga agressiya bilan savol bersa bir kishi va agressiya bilan savol berar ekan o'zini gapidan madaniyatni ya'ni voz kechib har turli haqoratomiz gap gapirsa haqoratidan oshirib yubormaslikka harakat qilaman. Bunda ham asoslarim bor, balki xatodir shu. Balki unga ham yumshoq gapirish kerak deydi odamlar. Lekin maydonga chiqib ko'rsa men eshitayotgan agressiya, ya'ni menga nisbatan bo'layotgan o'sha o'ta madaniyatsiz ravishdagi haqoratlarga javob qaytarishligimni juda yumshoq deb ko'rgan bo'lardi. Keyin odatda yana bir narsani qo'shib ketay. Menga nisbatan o'sha ya'ni trolling harakatlari qilayotgan odamlar imkon qadar o'sha meni gaplarimni ommaga xunuk chiqishligi harakatida montajlar qilishadi. Jumlani boshi oxirini ko'rsangiz, o'rtadagi jumla aslida agressiya emas, u qandaydir ma'noni ifoda qilayotgan bo'ladi. Lekin bir ma'noda tanqidlar o'rinli, to'g'ri, agressiyani biroz yumshoqroq tarafiga o'xshatish kerak. Siz kuzatdim deyapsiz. Qo'liga qurol olib, odam o'ldirishlikni jihod deb nomlayotgan odamlar bilan 1 soat, 2 soatlab telefon suhbatlarimda odamlar ko'radi, biladi. Boshqa odamlar ko'pchilik yozadi, sizning o'rningizda bo'lsam so'kib yuborardim deydi. Yo'q. Haqni izlayotgan odamga nisbatan agressiya ko'rsatmaymiz. Lekin maqsad haqni izlash emas, maqsad haqorat qilib obro'sizlantirishga urinadigan bo'lsa, ularga ham imkon bermaslikka harakat qilamiz. Shunday, rahmat sizga.